Endi sizlarga Arrizo 6 Pro'mizni tanishtirib o'taman. Arrizo 6 Pro modelimiz 3 ta pozitsiyada bo'ladi. Birinchi pozitsiyasi 240 million, ikkinchisi 255 million, uchinchi pozitsiyasi 280 million so'm. To'lov turi naqd, kredit, рассрочка, lizing, перечисление orqali imtiyozli kreditida xarid qilsangiz bo'ladi. Рассрочка ga oladigan bo'lsangiz, boshlang'ich 25% bilan 2 yilga, boshlang'ich 30% bilan 30 oyga, boshlang'ich 40-50% bilan 36 oyga, boshlang'ich 60% bilan 5 yilgacha xarid qilishingiz mumkin. Рассрочка mizni muddati cheklangan. 2026 yil aprel oyini oxirigacha рассрочка muddatlari amal qiladi. Salonimizga kelib, рассрочка ga xarid qilishga ulgurib qolinglar. Mashina haqida tanishtirib o'taman. Arrizo 6 birinchi pozitsiyasi 240 millionligi 1.5 атмосферный motor bo'ladi. Ikkinchi, uchinchi pozitsiyasi 1.5 turbina motor bo'ladi. Атмосферный motorga metan bemalol qo'ysangiz bo'ladi. Turbina motorlarga propan juda zo'r tushadi. Bundan tashqari, mashinamizni ichki ko'rinishlari bilan tashqi ko'rinishlarini tanishtirib o'taman. Birinchi, ikkinchi pozitsiyamizda faralari galogen sariq fara bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Balon razmerlari birinchi pozitsiya 240 millionligida 16 razmer, ikkinchi, uchinchi pozitsiyasida 17 razmerida bo'ladi. Tashqari salon qismini ham ko'rsangiz bo'ladi. Полный salon кожаный salon. Сиденья lari, rullari isitadi. Сенсорный monitor, start stop, pultni o'zidan zavod qilsangiz bo'ladi masofadan. Электронный ручной, автохолд, hamma funksiyalari bor. Orqa qatorlari ham, ikkinchi qatorlari ham ancha keng. Ikkinchi qatorda o'zini havo deflektorlari bor. Telefon uchun kabel, зарядка uchun joyi bor. Orqa сиденья lari ham isitadi. И bagaj qismiga o'tadigan bo'lsak, bagaj qismi ham ancha keng. Bemalol ko'rishingiz mumkin. 480 litr bagaj объем i. Bunga ham bemalol metan, propan hammasidan qo'ysangiz bo'ladi. Chery Guliston avtosalonimizda Chery avtomashinalarini hamma modellaridan topsangiz bo'ladi. Hamma modellarimizdan sotuvda bor. Hamma modellarimizga sizga qulay bo'lgan shart sharoitlarda qilib beramiz. Рассрочка, kredit, imtiyozli kredit, lizing, перечисление, hamma to'lov turlaridan mavjud. Bemalol salonimizga kelib, mashina xarid qilsangiz bo'ladi. To'liq ma'lumot uchun quyidagi nomerlarga murojaat qiling yoki bo'lmasam avtosalonimizga tashrif buyuring. Avtosalon manzilimiz Guliston shahar, mahallada, eski молочный da. Yana ham to'liq tushuntiradigan bo'lsam, shahardan chiqish мост ida shunday chap tarafda, yo'lni yuzida ko'rinib turadi. Sizlarni salonimizda kutib qolamiz.